Mamlakatimizda tashqi mehnat migratsiyasi jarayonlarini tartibga solish, yurtdoshlarimizning xorijda kafolatli va xavfsiz vaqtinchalik mehnat amaliyotini amalga oshirish uchun yordam ko'rsatishga e'tibor kuchaydi. Albatta, bu xalqimiz manfaatini ko'zlaydi, lekin shunday kishilar ham borki, ayrim fuqarolarning ishonchiga kirib, noqonuniy yo'llarni taklif qilyapti. Navbatdagi lavhamiz har birimizni ogohlikka chorlaydi. So'nggi vaqtlarda O'zbekiston fuqarolarini noqonuniy yo'llar bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborishga urinish holatlari kuzatilmoqda. Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda ana shunday holatga chek qo'yildi. Tadbir davomida Samarqand tumanida yashovchi 1985 va 1991 yillarda tug'ilgan 2 nafar shaxs, Samarqand shahrida istiqomat qiluvchi 2 fuqaroni Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborish uchun ularning har biridan 30 mingdan jami 60 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 20 ming dollar olgan vaqtlarda ushlandi. Aniqlanishicha ularni O'zbekiston, Turkiya, Boliviya, Kolumbiya, Meksika, AQSh yo'nalishi orqali Qo'shma Shtatlarga yuborish rejalashtirilgan. Shuningdek, ularga yo'lga chiqishdan avval PCR test ma'lumotnomasiga va hisobida 4 ming AQSh dollari bo'lgan viza kartaga ega bo'lishlari kerakligi hamda har bir davlat hududida ularni kuzatib qo'yuvchi shaxslarning talablarini, jumladan Amazonka daryosining Kolumbiyadan oqib o'tuvchi qismidan va Meksikaning o'rmonlari o'tib olish bo'yicha talablarni bajarishlari zarurligi tushuntirilgan. Bundan tashqari tadbir davomida hibsga olingan shaxslarda 60 nafardan ortiq fuqarolarning pasport nusxalari borligi ham aniqlandi. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.